yo'limizni topishimiz lozim. Bizlarga kelib hech kim yordam bermaydi. Yana bir bor aytaman. Bizlarga ko'mak berishi mumkin. Bizlarga qanaqadir yordam berishi mumkin, lekin asosiy bizlarni yukimizni ko'taradigan o'zimiz. Shuning uchun mana shu yo'l qidirishdi. Boshqa davlatlar bilan ham birgalashib hamkorlikda hamkorlikni qidirishdi. Shu hisobidan O'zbekiston O'zbek xalqi o'ziga manfaat topishda ham bizlar juda chuqur o'ylab 7 marta o'lcha 1 marta kesishimiz kerak. Qaysi davlat bilan qanday muloqotda bo'lishimiz kerak? Qanday munosabatda bo'lishimiz kerak? Va shu albatta yechimli yo'lni topishga harakat qilishimiz kerak va o'ylaymanki qiyinchilik bo'ladi, lekin ishonchim bor. Baribir O'zbek yurini hech kim to'sib ola olmaydi. Nima deganda, Amir Temur degan bizlarni bobomiz bor. Mana shu O'zbekistonni poytaxtini qoq markazida shu haykali turgan bobomiz ruhi bizaga kuch beradi. Ajdodlarimiz bizaga kuch beradi. Kuch bag'ishlaydi. Shularni ruhi bizdan shod bo'lsa agar, men o'ylayman Alloh taolo yo'limizni ochib beradi. Inshaalloh shu kunlar keladiki, bu masalalarni muhokama qilishni ham hojati yo'q bo'ladi. Ochiladi yo'llarimiz. Agarki bizlar pok bo'lib, yaxshi niyatda, ahil bo'lib, bir xalq bo'lib yashasak, bizlarni yo'limizni to'sib oladigan kuch yo'q.